Ochiq osmon ostidagi muzey, Xiva. Sayohatimizni boshlaymiz. Ketdi. Bosh qatdan yopsangiz bo'lmaydimi? Ichida nima bor? Hech nima yo'q. Tuflida qanaqa o'ynaysiz? O'zi tuflida o'ynaladi bu. 16. Nima gap? Nom shadi xolos. Turist politsiyasi xodimlariga ko'zimiz tushdi. Undan avval Timur Xorazmcha raqs tushib beraman deyapti. Assalomu alaykum, mening yurtim telekanalining ashaddiy muxlislari. Navruz olam barchangizga muborak bo'lsin deb bugungi markaziy studiyaning maxsus sonini boshlaymiz. Assalomu alaykum barchaga, markaziy studiya informatsion shousi yana efirda. Bugun hashtag tezkor yangiliklar hamda xorij yangiliklari ijodkorlari bir safda va ular Ko'hna Xiva shahrida. Bayram, bayram. Tashqarida havo harorati 11 daraja iliq. Demak, manzilga yetib keldik. Sayohatimizni boshlaymiz. O'zi to'g'risini aytganda Xorazmga birinchi marta kelishim. Men YouTube telekanal mana dasturimiz bahonasida. Endi siz oldin kelgansiz. Men avval ham kelganman. Timurni aytmasa ham bo'ladi, shu yerda yashaydi. Shu yerda tug'ilgan. Lekin hozir bu yerga kirishim bilan, ichan qalaning ichiga kirishim bilan shunga amin bo'ldimki, 1100 km bosib Toshkentdan mana shu yerga yetib kelguncha arzidi haqiqatan ham. Bitta narsani aytib o'tish kerak. Hamma qo'shqularda ham boshqa narsalarda ham 1100 km deb gapirishadi, lekin shaxsan men o'zim avtomobilda Toshkent shahridan markazdan Amir Temurdan boshlab hisoblaganda Xivagacha 988 km chiqqan. Bizni aldashdi. Bizni aldashdi. Sayohatimizni davom ettiramiz. Aldashdi ketdik. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 km. Hozir bejizga ichan qalaning kirish qismidagi xaritani yoniga yaqinlashganim yo'q, chunki siz uchun atalgan maxsus innovatsion yangilik haqida gapirmoqchiman. Nazar ilovasi hamda ichan qalaning virtual xaritasi. Bu sizga foydasi tegishi aniq. Nazar innovatsion dastur bo'lib, unda har qanday moddiy narsalar kengaytirilgan haqiqiy elementlarga integratsiyalashi mumkin. Smartfon kamerasini nazar ikoniga olib borilganida, smartfon ekranida turli xil effektlar bilan to'ldirilgan haqiqiy obraz tasviri jonlanadi. Xorazm viloyatiga tashrif buyurayotgan sayyohlar nazar dasturi orqali Ichanqala davlat muzey qo'rxonasidagi 12 ta tarixiy obidalar, turistik obyektlar va bir qancha muzeylar haqida o'zbek, ingliz, rus, qozoq, koreys va fransuz tillarida ma'lumot olishlari mumkin. The construction of the madrasa was completed in 1726. Shuningdek, mazkur dastur orqali Ichanqalaning ramziy ko'rinishiga aylanib ulgurgan Kalta minor, Islom Xo'ja va Juma masjidi minoralarini 3D obyekt tarzida ko'rish imkoniyati yaratilgan. Endilikda ushbu dasturga Ichanqala davlat muzey qo'rxonasidagi yana 42 ta tarixiy obyektlar haqida ham ma'lumotlar joylash rejalashtirilgan. Nazar ikoni tushirilgan suratlar Ichanqalaning axborot markazlari orqali tarqatilyapti. O'zimizning millionlarimizdan birisi Langi deb ataladi. Urilish yo'nalishlari bor. O'sha yo'nalishini tanlab kelishib o'ynayveradilar. Oddiy bor, taksi bor, janji degan usullari bor. Shu Langi degani bor. Do'stlarimiz ham tashrif buyurishgan. Jaloliddin, Jasur kelinglar. Keling, o'ynab ko'ringlar. Bitta masterklass ko'rsatib. Bitta ko'rsatib. Qanaqa bo'ladi? Keyin Timurni sinab ko'ramiz. Tep ket. Hop. Bu takka degan. Hop. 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 Bu nimadan tayyorlanadi? Bu yasalishi oddiy. Qo'yniki yoki echkining terisiga va kruvashing quyilib, o'sha tugmacha shaklida quyiladi. Ikkalasi birlashtiriladi. Keyin og'irlikni saqlab turadi-da bu kruvashing. Uchib ketmaydi. Qo'yning terisi uchib ketadi bo'lmasa.
Bu eng qadimgi o'yinlarimizdan. Qadimgi o'yinlarimizdan biri. Men unchalik bilmayman buni. Oyoqda tuflida qanaqa o'ynaysiz? O'zi tuflida o'ynaladi bu. Boshla. Qani davrani ochamiz, ochamiz. O'rtada, o'rtada. Qiyindan bir bari. Bu o'yin bo'yicha o'zi qanaqadir bir rekordlar o'rnatilganmi, xabaringiz bormi? Endi musobaqada uyushtirilib turadimi? O'zbekistondan boshqa joylarda ham bu o'yin ommalashgan. Bitta 3-ta savol bo'lib ketdi ana. Yo'q. Boshqa yerda o'ynalsa endi bilmadim-da bu Xorazmda oldindan yosh paytimiz o'ynaganmiz. Buni urgan payti 100 tagacha ham 150 tagacha ham borganmiz. Hozir 3-ta bo'ldi. Endi bu krossovka ham to'g'ri kelmayapti-da bu. Qanaqa oyoq kiyimda o'ynagan yaxshi. Bu iloji bo'lsa mana bu pol sapoq bo'lsa. Mana bu joyini yopib turish kerak oyoqni. Bizni milliy o'yinlarimiz hali ko'p, qolganlar bilan tanishamiz vaqt. Rahmat. Charchamanglar. Ketdik. Ishonqalarga kirish qismida bu yerda tuya turibdi. Buni o'zi yetadimi bunga? Oziqlanishga. Bir odam ustiga chiqqandan keyin o'sha ovqatini beramiz, mindiradi. Hozir o'rgatingcha, hali tuyamiz yosh, 7 yillik tuya. Qoraqalpog'istonning Beruniy shahrida tug'ilgan. Keyin bu yerga olib kelganimizda 3 yil bo'ldi. O'zi necha yil yashaydi tuyalar? Buni yaxshi qarasangiz, xudo xohlasa 25-30 yil, balki 40 yil yashaydi. Kim chiqadi? Siz chiqasiz. Siz chiqib boradimi? Siz chiqasiz, chiqish niyatim yo'q. Men biror marta chiqmaganman hali. Man chiqib ketdim, man chiqdim. Operatorimiz. Keling yaxshisi. Ishlamaydi, ya. Keling yaxshisi hozir. Xo'p, Donetsk o'ynaymiz. Donetskdan chempionat bo'ldi. Biz ham kichkina kuch turaramiz, xo'p. Donetsk. Chiqib ko'rsa bo'ladimi? Ha, Narvon ham kerak bo'ladi. Nima gap? Navruz muborak. Rahmat. Salom. To'g'risini aytsam, otga qaraganda juda ham baland ekan. O'tirganda ham juda ham qulay. Xorij mamlakatlarida poygalar ham o'tkaziladi, xabarimiz bor. Tezligi o'zi qanaqa bo'ladi? Xabaringiz bormi tezligida? 120 km/soatiga yuguradi. Suvsizlikka juda ham chidamli deyishadi. Siz bir kunda necha mahal suv berasiz yoki? Bir oyda. Bir oyda faqat yozda ko'proq ichadi. 100-150 litr ichadi har kuni. Har kuni. Qishda uncha emas. Qishda haftada bir paket. Tuyaning suti juda ham ko'plab kasalliklarga davo deyishadi. Asosiy jigarga. Gepatit C, A, B deyim o'shanga. 15-20 ta kasallikka foydali. Cho'ldagi yovvoyi bo'lsa, o'sha tishlashi mumkin, nima odamga tashlanishi mumkin. Ular odam ko'rmagan. Bizga tashlagan edik. Bular odam ko'rgan, nima qilmaydi? Operator ko'rmagan. Navshiklar ham tushib ketdi operatorimizda. Demak, bu tishlamaydi, tishlamagan hali. O'rgatilgan. Xudoga shukr, hech kim tishlamagan. Tepmagan. Tepmagan yo'q. U to'ygandan keyin nima qiladi? Qimirlamay turadi bir joyda. Ha. Shu qanda to'ygandan keyin hech nima qilmaydi. Faqat ochiq payti nima qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli bayramlar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sizga ham muborak bo'lsin. Charchamayapsizlarmi? Rahmat, salomat bo'ling. Bu qo'rchoqlarimizni o'zlarimiz ijodkorlarimiz, qolaversa o'zlarimizda Xorazm viloyat qo'rchoq teatri ijodkorlari tseximizda mana shunday joy bir cholli qo'rchoqlarni ishlaydigan ustozlarimiz bor, ustalar bor. Ana shu ajoyib insonlarni qo'ldan chiqadi shunday chiroyli qo'rchoqlar. Mana shunday bayramlarda albatta bulardan foydalanib, xalqimiz, yurtdoshlarimizning kayfiyatini ko'tarishga xizmat qilasiz, to'g'rimi? Albatta, albatta. Mana shu osmon ustidagi go'zal ko'hna Xiva shahrimiz ko'rgani kelgan har bir aziz mehmonlarimiz mana shu ajoyib bir chiroyli qo'rchoqlarimizni chiroyli raqslardan bahramand bo'ladilar albatta. Xo'p, bu yerda turli xil taomlar pishish bilan, pishirish bilan, taomlar, non va boshqa mahsulotlar ham. Bu yerda esa mana tennis ko'rib turibmiz, stol tennisi, ya'ni eng asosiysi esa xalq o'yinlaridan arqon tortish musobaqalari davom etyapti. Hozir u yerga o'tamiz, lekin undan oldin bu yerda nonni pishirish jarayonini ko'rib olishimiz kerak. Albatta. Xo'p. Jasur kecha Timur bizga nonlar haqida gapirganda maxsus video ham bor. O'sha videoni ko'rsak, hozir nima haqidaligini gap tomoshabinlar bilib olishadi. Tushunishadi. Bu bizani nonimiz odatiy xorazmliklar iste'mol qiladigan, uyda tandirda yoqiladigan non.
Bana bu. Bu go'shtli patir deyiladi. İçiga go'sht solinadi. Bu ham odatda uyda yopiladi. Har bir xorazmliklar o'z uyida non yopishadi. Bu qovoqli patir. Qovoqli? Bu ham albatta qovoqli uyda yopiladi. Yondan ko'rsa chiqadi. Qovoq ichida bormi shunda? Qovog'i maydalab, issiqdan o'tkazilib, keyin solingan bunga. Ko'pchilikda qiziqish uyg'otadigan pomidorli. Qizil patir deyiladi bu bizda pomidorli patir. Bularning hammasi Xorazmda uyda yopiladi va odatda shu nonlar iste'mol qilinadi. Va endi biz aynan nonlarni, Xorazm nonlarini qanday tayyorlanishini hozir ko'rishimiz mumkin birgalikda. Xo'p, bugun o'zi qanaqa non tayyorlanadi? Patir bilan oddiy non. Yog'li patir bilan oddiy non. Yog'li non, qizil patir, oddiy non o'zimizni ko'ray. Xullas, non pishadi. Non pishadi xullas. Odatda Xorazmda nonni o'zligi yopishadi. Tandir bor har bir uyda. Shuni hamma yopishni biladimi nonni? Ha, biladi hamma. Odalarimiz biladi. Biz tala bilamiz-da. Xorazmlik qizlarga necha yoshdan boshlab non yopish o'rgatilinadi? O'zing bilgan savolni berding-a? Javobini biladigan. Bilgan savol. Ha, o'ziga qiziq bo'lgan savol. Ha. 8 yoshda. 18 yoshda. Necha yoshda o'rgangan? Hali ham bilmayman. Kechmasmi? Tandir bo'yi yetsa bo'ldi, tandir bo'yi. Ha, tandir bo'yi yetsa bo'ldi. Ana qo'shuv bordi, to'g'rimi? Tandir bo'yi yetmaydi. Non yopadigan narsalarning ham har birining o'zi nomi bor, to'g'rimi? Bu nom nima? Yog'ich. Ha, yog'ich. Rapida. Rapida. Ana bosadigan nima edi? Kech. Endi keladi u. Har keladi. Bu taomning nomi demak bo'g'irsoq, to'g'rimi? Bizda bo'g'irsoq boshqacha bo'ladi, o'shaning uchun hozir tushunmaymiz-da. Xorazmda buni post deyiladi. Bu faqat xamirdan iboratmi shunda? Bunda nima bor? Hech nima yo'q. Xamir. Xamir nima? Ha, shakar nimadir qo'shiladimi? Yo'q, yo'q. Juda ham tez pishar ekanmi? Ha. Bayramlarda pishiriladimi yoki boshqa kunlarda ham dasturxonga tortiladimi? Arafa kuni hayitdan bir kun burun. Navruz bayramlarda. Navruz bayramlarda shunaqa. Sen xabaring bormi? Kichkinasi borsak. Borsak. Ha. Assalomu alaykum Xormela opa. Tartimayapsizlarmi? Bayramingiz muborak bo'lsin. Hozir bu endi qanchada pishadi somsa? 25 minutda. 25 minutda. Tandirga o'zi qancha somsa sig'adi? 120 ta somsa sig'adi. 120 ta. Qanaqa bu endi bayramona bir ko'k somsa shunda? Ko'k somsa ham go'shtli. Kimde gelmezsem eğer yanadı canlarınız yakar bana can kahre taranlarınız öldürmesin zırhan şiir gelişim ne yar akmam çukura gelir nazı çıkanlarınız. Bu joyga kelganda bab to'xtashimiz shart, chunki Xorazmga kelgan har bir odam cho'g'irma kiyib ko'rishi kerak. Demak, siz bizga cho'g'irma sovg'a qilmoqchisiz hozir, to'g'rimi? Adashmadingmi? Sovg'a qilsang, kiyib ko'raylik. Albatta, Xorazmga kelgandan keyin esdalik bo'lib qolish kerak-ku. To'xta, bu o'zi qanaqasi? Bu ayollarniki emasmi ishi? Yo'q, bolalarniki emas, kimmi ki? Xo'p, nima? Hatto bilsa bo'ladi. Bularni desam undan keyin bo'lsa, to'xta, tushunmadim. Bu mezbonlarniki. Mezbonlar bunisidan kechadimi? Yaxshi, bu cho'g'irmalar haqida yana ham to'liqroq ma'lumotni buni tayyorlovchi ustamiz Mahmudjon akadan olsak. Maqsudaki. Maqsudakidan olsak. Albatta. Maqsudaki, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling. Buni o'zingiz yasaganmisiz? Yasaganman. 40 yildan buyon. Ota-bobolarimiz shu yerda kasb qilgan postindoz, cho'g'irma do'st bo'lganlar. Ular oddiy dehqonlar uchun, kambag'al xalq uchun, oldingi xon paytinda, ular tal bayroqlar uchun, endi sharoitiga qarab. Mana ular har xil odamlar kiyadi buni. Endi qudrat yetganlar, shu paytda hozir moda bo'lgan turistlar uchun bular hozir. Turistlar demak ko'proq shunisidan tanlashyapti. Shunisidan cho'g'irma. Ko'rsatdinglik? Mana. Demak, turistlarimiz hozirgi kunda sayyohlarimiz xarid qilayotgan ekan. Bitta cho'g'irmani yasash uchun qancha vaqtingiz ketadi? Cho'g'irmada bir kunda 10-15 tiksa bo'ladi. Bir kunda 10-15 tiksa. Mana shulardan imkoniyati yo'q. Demak, bir o'zingiz hozir ham bir kunda 10-15 tacha cho'g'irma tayyorlaysiz. Bitta bir oylik qo'zilar bor. Bir yilliklar bor. Mana ular sal biroz o'skin. Bularga nisbatan. Ha, bu sal biroz yashagan. Mana ular bor, mana. 3 kunlik, 5 kunlik qo'zichoqlarni nima qilishadilar?
soyup alıp gelişediler bize. Türk dil tamamına alıp geliyoruz bunu. Sıkılık üçleşi kaysı buraya yakışır o? Bunlar yakışır, çökülmeler yakışır. Kışta hem yazda, yazda salkın tutadı, kışta ısık tutadı. Yazda kana kaysı ki? Kişede, yok aldın kişede. Hazır suyun her için alıp geçiyordu. Neçil geçe musal hizmet kılışı mümkün? Her kimin özüge bağlı. Mesela, bana ona telpeklerini alışıyordu. Kumbat bakaydı. Şimdi köp adamlar sarafan kaltaya yazdı gibi. Küye yetişmesi için sarafan kaltaya tıkıp koydular. Mümkün emesi. Mesela giydi mi yazdı gibi. Abarıp neye bir şirkete koysa. Her hapçada bittesin de buna bunu tutursak yetişmeydi. Nar hakkı diyen var mı? Ortaşı baka geçiyor. Mesela bunu 200 son da tutmuş. Bunu 100 son, 150 son bu. Kilişemiz adam bile. Bunlar 200 son, 250 son. Demek ortaşı 200-250 milyar atrafıda. Atraflarında. Kilişi nimesinde. Kilişi bulup olan. Kara çigirmen cingelekinden İtalyan yakanlı pürpürekinden Kara çigirmen cingelekinden Özümüzü kalk. Meski ikiledi, 5 Türk satıladı, Tülikeyende. Tülikeyende 10 tane satılışı mümkün. Demek Xorazm'dan birinci istelik var, çökürme. Ben şu kasını tanıladım, seyahatımızı devam etmezsin. Barçangizge bayram yana bir bor, boray olsun. Ben de indi boşta. Barçangizge Navruz bayramı yana bir bor, boray olsun. Suramakay yaramin. Xorazm, köhne ülke, kütkül bizne, yürek kurur, urup barır. MyLife kanalını kuzatıp orası mı oldu? Aynen, kaçta dasturlarımızı kuzatıp orası? Jaloliddin nasıl kuzat, hashtag dastur edin. Amirhan'ı. Merkezi stüdyen kuzatıp orası mı? Muhlisleri, özü güzel. Benim yurtum telekanalı, hammasidan acip güzel. Meni yurtum telekanalda bayram marafonumuz devam etadi. Bizni kuzatishda devam eting. Bundan ham qiziqarliklari hali oldinda. Demak, meni yurtumda bayram Chanqalib o'ylab sayohatimizni davom ettirar ekanmiz. Mana bunday sigbeylarda harakatlanayotgan turist politsiyasi xodimlariga ko'zimiz tushdi. Asosiy vazifalaringiz nimalardan iborat? Respublikamiz hududidagi turizm namoyishi va infratuzilmasi hududlarida tashrif buyuruvchilarning xavfsizligini ta'minlash, sog'ligi, hayoti va mol-mulkiga bo'ladigan tahdidlarni oldini olish, jinoyatchilik va huquqbuzarliklarga qarshi kurashishdan iborat. Turist politsiyasi xizmati xodimlariga mana bu kabi maxsus avtobuslar ham topshirilgan. Unda qanday qurilmalar borligini hozir siz bilan birgalikda ko'ramiz. Assalomu alaykum, hurmatli. Charchamayapsizlarmi? Kelayotgan bayramlar bilan tabriklaymiz. Maxsus jihozlangan avtobus, to'g'rimi? Xuddi shunday, uzoq masofaga borishi mumkin bo'lgan radio aloqa vositasi, bundan tashqari kompyuter va boshqa xodimlarga kerak barcha jihozlar bilan ta'minlangan transport vositasi hisoblanadi. Sardor aka, demak, ushbu kameralar orqali ichan qalaning atroflarini to'rt tomonimizni ko'rib turish imkoniyati mavjud ekan, to'g'rimi? Xuddi shunday. Xodimlarimiz, demak, sayyohlar bilan ishlashni juda ham o'zlari ham yaxshi ko'rishadi. Har doim ularga xizmat qilish, ularga yordam berishdan bizning xodimlar har doim mamnun. Biz sayyohlarimizni kutib olamiz. Ichki ishlar xodimlari sifatida biz bayram kunlarida o'zimizni faoliyatimizni to'xtatmasdan xalq xizmatida bo'lamiz. Ichki ishlar xodimlari doimo xizmatda. El yurtni bayram bilan yaqinlashib kelayotgan bayram bilan tabriklaymiz. For me,
It's not the first time in Uzbekistan. Men Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining Markaziy Osiyo mintaqasi bo'yicha boshqaruvchisi sifatida O'zbekistonga birinchi kelishim emas. Bundan avval Samarqand, Buxoro va Toshkentda ham bo'lganman, lekin Xivaga ilk kelishim. Buni ancha yillar davomida orzu qilgan edim. Bu yer juda ham go'zal. Men haqiqatan ta'sirlandim. Navruz haqida gapiradigan bo'lsam, u turli mamlakatlarda har xil ataladi. Masalan, Navruz, Navruz, Norus. I come from Estonia. Meni vatanim Estoniyada esa bunday ataladi. Norus. Norus bu yoshlik degani. Yangilanish va bahor so'zlari bilan deyarli bir xil. Men ko'proq Xivani yoqtiraman. Sababi u juda ham ixcham. Masalan, Samarqandda tarixiy joylar juda ham ko'p va ular alohida-alohida joylashgan. Ammo Xivada esa hammasi bir yerga to'plangan. Bu ajoyib. Albatta, men barchani Navruz bayrami bilan tabriklayman. Yoshlarni ham, kattalarni ham. O'tib borayotgan yil murakkab bo'lmoqda, ammo Navruzdan hammasi yangilanib, yaxshilanishiga ishonaman. Shunday ekan, O'zbekistonga omad. Good luck Uzbekistan. Menim yurtum tam ay bayram, Navruz muborak. Biz haqiqiy, siz esa virtual tarzda sayohat qilishda davom etyapsiz. Biz hali ham Ichan qal'ada, Xorazmdamiz va tashqarda bayram davom etyapti. Sumalaga allaqachon pishib qo'yganmiz. Menimcha eng yaxshisi hozir mana bu xonaga yaxshilab nazar tashlab, u yerdagi ma'lumotlarni bilib olganimiz ma'qul. O'tirgan joylaringiz Xiva xonlarining yozgi qabulxonasi, qabulxona qismimiz 1686-88-yillarda Arangxon davrida qurilgan. Asosiy Xiva xonligimiz o'zi 1511-yilda boshlanadigan bo'lsa, Xiva xonligida 58 ta xon bo'lgan. Ularning ichida endi bir kun taxtga o'tirgani ham bor. Eng ko'p Xiva xonligini taxtini boshqargan Muhammad Rahimxon Bahodir xoni soniy deb ataladi. Asosiy qabulxonamizning endi 3 ta eshik bilan jamlanganligiga sabab mansabiga qarab kiritilgan. Birinchi eshikdan xon kiradigan bo'lsalar, o'rtadagi eshigimizdan vazirlarimiz kirgan. Turkman, Erondan keladigan elchilarimiz, yana bo'lmasa oddiy xalqimiz ham 3-chi eshikdan kirganlar. Egilishga majbur bo'lganlar, shuning uchun bizda eshiklarimiz 3-chi eshigimiz pastroq holatda qurilgan. Masjid, madrasa ishlari qayoq bo'ldi. Xon hazratlari, sizning soyi davlatingizdagi ilm ma'rifat olish yo'lidagi savob ishlarni xalq maqtayot. Xivada yoshlar sayli festivali bo'lib o'tmoqda. Nafaqat Navruz ayyomlarini udumlarni, balki biz sardorlikni ham targ'ib qilyapmiz. Yoshlar saylida o'z chiqishimiz, ya'ni raqsimiz bilan. Qanaqa chiqish? Ya'ni raqs, musiqiy chiqishimiz bilan. Flashmob. Qachon bo'ladi? Hozir bo'ladi. Hozirmi? Hozir. Gala konsert boshlanadi. Chiqishimiz bo'ladi. Arkka chiqqanmiz, Ko'xna Ark qal'asiga. Bu yerda xon va uning oilasi yashagan. Shu yerdan turib o'zini qo'lda ishlaydigan sarkarda askarlarga o'z buyruqlarini tepadan turib aytgan. O'sha cho'g'irmalar o'sha paytdagi og'irligi 15 kg bo'lgan. Bilasam nimaga? Cho'g'irmalarimiz qani o'zi? Mana hozir kiyib olamiz. Bilmadim, sababi nima? Yelkani tik ushlash uchun. Ha, yelkani tik ko'tarib turish uchun bal og'ir bo'lgan, to'g'rimi? Yaşlar işlerine yetkili, Özbekistan Yaşlar İttifakı buraya etkin geçme hemkarlıkta. Bana bir gün Xiva Şahri'de yaşlar sayılarını teşkil kılındı. Çüllek dedi, şimdi yaşlarımız köpçülge. Çüllek oynaşını, lengi oynaşını seriyesinden çıkarmış. Milli oyunlarımızdan teşkil kılındı. Tümellerimizden hem faal yaşta iştirak kılmakta bir gün. Biz yaşlarını çın kalbimizden, hemmasını aşı teşkilatlarımız namıdan, uzumuz, aile azalarımız namıdan mübarek batıklarımız. Güzel yurtumuzu, güzel menşinaka, navkuran şakalarımızı, çıraylı tedbirlerini kılıp yürüyüş, her doyum bize nasip kısın. Bir gelikte, bir cama sıfatı da, ama şu horazımlik, vahalik yaşlarını hizmeti de turuşke, her doyum bizim teşkilatlar teyar. Mene yine, her bir 36 kiralık taştan, 32 kilo mene. Bir, iki, 3 Mana 15 Mana 16 17 ishlaymiz, maladiz sina. 17 marta ko'tardilar mana Jaloliddin. Qiz bola bo'lib turib 17 marta ko'tarishdi. Nima deb o'ylaysan, Jasur Rahmon nechta ko'tara olarkan? Uni bilmadim, lekin hozir arqon tortish musobaqasi boshlanishini bilaman. O'shaning uchun joy bo'shatib berishimiz kerak ekan. Chetroq o'tamiz. To'g'ri. Jasur qutqardim.
chempionimiz birinchi darajali diplom bilan taqdirlanadi. Bugungi sayohatimiz davomida bizni tomosha qilayotganlarga ozgina bo'lsa ham bayram kayfiyatini ulasha olgan bo'lsak, biz bundan faqatgina baxtiyormiz va yana bir bor barchangizni bayram bilan, Navro'zu ayyom bilan muborakbod etamiz. Markaziy studiya informatsion shousining noodatiy formatda tayyorlangan Xorazm viloyatidan tayyorlangan bayram soni mana shu nuqtada o'z yakuniga yetmoqda. Yo'q, lekin efirlarimiz to'xtab qolmaydi. Mening yurtim telekanalini ijodkorlari bir-biridan qiziqarli bo'lgan lavhalarni telemarafonga tayyorlab qo'yishgan. Shuning uchun hozirning o'zida efirlarimizni davom ettirgan holda mazza qilib virtual sayohatlarni uyushtirib, viloyatlardagi bayram kayfiyati bilan tanishishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun faqatgina MyFive telekanalini tomosha qilishingiz kerak bo'ladi. Ishonavering, bayram mening yurtimda boshqacha bo'ladi. Biz esa shu o'rinda hamkorlarimizga, bizga bayramni tashkil etishda yordam bergan O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi hamda O'zbekiston yoshlar ittifoqiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bundan tashqari, aynan mana shu dasturlarni suratga olishda yaqindan hamkorlik qilib bizga yordam berib kelayotgan mana bu operatorlarimiz S Iqbol kompaniyasi, Teleradio kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz va sekin endi Toshkentga qaytamiz. Toshkentdan Xorazmgacha, Xorazmdan Toshkentgacha 1100 km. 1100 emas, necha marta aytdim? 980. Bo'pti, ketdi. Qaytib o'lchab ko'ramiz. Lekin siz mana bu manzarani ko'ring. Qara bir rasmga tushasiz.